Assalomu alaykum do'stlar. Transformers Education kanali obunachilari. Sizlarga qiziqarli va foydali bo'lgan video darslarini taqdim etishda davom etamiz. Demak, bugun o'rganadigan qurilmamiz bu DC motorlar. Stepper motorlari, DVD motorlari hisoblanadi. Demak, DC motorlar haqida boshlaymiz. DC motorlarni biz mashina yasashda, robot qurilmalar yasashda foydalanamiz. Bu motorimiz ikkita oyoqchasi mavjud va Arduino'ga bog'langan holatda ishlatishimiz mumkin. Ishlash 5 voltdan yuqori kuchlanishlarda ishlaydi, 9 volt, 12 voltda eng yaxshi ishlash holati bo'ladi. Ya'ni 12 volt 2 amperda yaxshi ishlaydi. Hozir biz DC motordan foydalanib nima ishlab qilishimiz mumkinligini ko'rib olamiz. Demak, DC motorimizdan foydalangan holda biz mana shunaqa aqlli mashinalar yasashimiz mumkin bo'ladi va unga balon qo'yib bemalol ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi qurilmamiz esa DVD motor. DVD motor bu 5 voltga ham yaxshi ishlaydi. DVD motorimizni biz amaliy Arduino yordamida kichik ventilyatorlar yasashda yoki yana boshqacha qurilmalar ishlatishimiz mumkin. Masalan, DVD motor o'z nomi bilan DVD disklarni o'qishda ishlatiladigan motor hisoblanadi. Biz buni o'zimizga ventilyator yasash yoki 3D printer yasashda ham ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi motorimiz bu stepper motor, ya'ni qadamli motor hisoblanadi. Stepper motorlar bu qadam asosida ishlaydi, ya'ni Arduino'da qadamlar belgilanadi va qadam asosida ishlaydi. Bu motor yordamida 3D, 2D printerlar ko'plab yasaladi. Ya'ni printerlar ko'plab qurilmalar yasalishi aynan shu motor yordamida bo'ladi. Hurmatli o'quvchilar, bugun biz sizlar bilan aynan DVD motor, DC motor va stepper motorlar bilan tanishib o'tdik. Sizlar bilan Xolmarov Azizbek bo'ldi. Birgalikda biz yurtimizda texnologiyani rivojlantiramiz.